Сколько? 56 килограмм. Хавьер Ибанес. Sixty-four килограмм. Энди Круз. 75 килограмм. Арлен Лопес. 91 килограмм. Эрис Ленди Сабон. Team head coach Rolando Acebal. Assalamu alaikum, qadrli boks muxlislari, sport telekanali e'tiboringizga yarim professional hisoblanmish boks bo'yicha jahon boks seriyasi turkumidagi navbatdagi janglarni taqdim etadi. Bu safar ushbu janglarga go'zal va navqiron Samarqand shahri mezbonlik qilmoqda. Ringda Kuba hamda O'zbekiston bokschilari ayni daqiqalarda to'g'ri ana shu Samarqand shahrida bo'lib o'tayotgan jarayonni tomosha qilmoqdasiz. Ringda boshlovchi bokschilarni jamoalarning a'zolarini tanishtirib o'tmoqda. To'lqin Qilichov, O'zbek Tigers jamoasi bosh murabbiyi. Albatta, ushbu murabbiy bilan O'zbekiston terma jamoasi a'zolari bir necha kun ilgari Toshkentda bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida ajoyib natijani qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lishdi. Bugungi raqib bu yarim professional boksdagi demak, azizlar, yana bir bora bokschilarimizni qo'llab-quvvatlab o'ziga xos nom taratgan va o'ziga xos mavqega ega bo'lgan kubalik bokschilar. Kuba Damadores nomi bilan ana shu boks seriyasida ishtirok etib va ayni pallada o'tgan yilgi mavsum yakuniga ko'ra chempionlikni qo'lga kiritgan kubaliklar bugun O'zbekistonda O'zbek Tigers jamoasi bilan janglarda ishtirok etishadi. Yaxshi bilasiz, 5 vazn toifasi umuman ommaviy axborot vositalari orqali boks muxlislari anglab bo'lishganligiga hech qanday shubha yo'q. Shunday bo'lsa-da, vazifa nuqtai nazaridan men yana bir marotaba eslatib o'tishni joiz deb bilaman. 5 vazn toifasida kubalik hamda o'zbekistonlik bokschilar hozir ringga chiqishadi. 49 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasida yurtimizdan Hasanboy Do'smatov, Kubadan esa Johannes Argelagos ringda to'qnash keladi. 56 kilogram vazn toifasida esa Murodjon Ahmadaliyev, Xavier Ebanes bilan. Xo'p, 64 kilogram vazn toifasida Iqboljon Xoldorov, Andy Cruz bilan. 75 kilogram vazn toifasida esa Isroil Madrimov, Lopez, Arlen bilan to'qnash keladi. Va 91 kilogram vazn toifasida Sanjar Tursunov, Erselandi Sabon to'qnashuvni ko'rish imkoniyatiga egamiz. Demak, yaqin 5ta raund soatlar davomida ana shu 5ta juftlikning o'zaro to'qnashuviga guvoh bo'lamiz. Bu safar yaxshi bilasiz, janglar 5ta raunddan iborat bo'ladi va o'sha boksda bo'lgani singari muddatdan oldin g'oliblar aniqlanish ehtimoli ham ancha yuqori va aytish mumkinki, bu janglar o'ziga xos ahamiyat kasb etishiga hech qanday shubha yo'q. Demak, dastlabki vazn toifasi Blue Corner, bronze medalist of Rio Olympic Games, world champion Johannes Argelagos from Cuba. Olimpiada o'yinlari sovrindori, jahon chempionati muvaffaqiyat qozongan bokschisi Johannes Argelagos, kubalik bokschi ringga taklif etildi. Kuba Damadores jamoasi a'zosi. Unga esa o'zidan-da mashhur, o'zidan-da ma'lum va bugungi kunda o'zidan-da kun qahramonligiga da'vogarlik borasida ancha yuqori turadigan o'zbekistonlik Hasanboy Do'smatov taklif etiladi. Johannes Argelagos and his opponent,
Olympic and Asian champion. The best boxer of the 2016. Ladies and gentlemen, please welcome to the red corner. Hasan Boy Dostmata! Demak, qadrli boks muxlislari, Hasanboy Do'smatovning bugunda shaxsi O'zbekistonda nechog'lik mashhur ekanligini o'zingiz ham his qildingiz. Albatta, haqli ravishda Olimpiada o'yinlari chempioni, Osiyoning 2 karra eng yangi chempioni, yaqindagina bir necha kun ilgari Toshkentda bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida yana muxlislarni xursand qilishga muvaffaq bo'lgan Hasanboy Do'smatovni ko'rib turibsiz. Ajoyib bokschimiz. O'ylaymanki, yozda mana shu Germaniyaning Gamburg shahrida bo'lib o'tadigan jahon chempionatida ham u o'z so'zini ayta oladi. Bugunda ajoyib sport formasida va bugungi jangda unga omad tilaymiz. Raqib begona emas. Raqib bilan Hasanboy aynan mana shu Butunjahon boks seriyasi turkumida to'qnash kelgan. Faqat O'zbekiston terma jamoasida emas, o'sha legioner sifatida Ukraina terma jamoasida faoliyat yuritgan, qatnashgan va aynan mana shu bokschiga qarshi ringga chiqishga muvaffaq bo'lgan aynan mana shu bokschini mana shu boks seriyasida ochkolar bo'yicha mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'lgan. Olimpiada o'yinlarida to'qnash kelmagan, Olimpiadada esa bu ikkala bokschi to'qnash kelish ehtimoli bor edi, lekin qur'a natijasiga ko'ra bu ish amalga oshmagan, umuman boshqa variant qo'llanilgan va Hasanboy kubalik mana shu raqibini uchrata olmagan. Ammo Argelagos ham bronza medalini qo'lga kiritgan. Bronza medalini Rio Olimpiadasida qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgan Argelagosning himoyasi va mana bu vaziyatda Hasanboy o'z uslubida muxlislar ko'z o'ngida o'z so'zini aytishni juda ham ishonchli tarzda amalga oshirib, raqibini ta'qib etishda davom etmoqda. Zarbalar seriyasi ijro etilishi uchun raqib ochilish kerak. So'nggi imkoniyatdan foydalanishga muvaffaq bo'ldi va Argelagosning ham biroz nimadir qilish kerakligi esga tushdi shekilli. Qo'llari pastga tushgan paytning o'zidayoq Do'smatov yana ulgurishga muvaffaq bo'lyapti. Yo'q, bu safargi zarbalarning ikkalasi ham qo'l himoyasiga tegib qaytgan edi. Mana bu qo'llar orasiga yo'naltirilgan zarba esa bulus ham o'tmoqda. Chap qo'lda yo'naltirilgan edi va menimcha bokschilarga ta'rif berish jarayoni ancha kechiktiriladi shekilli, ya'ni natijalarni vaziyat juda ham keskinlashda davom etmoqda. Argelagos raqibiga nisbatan biroz jilmaygan holda namoyish etilmoqda. Men shaxsan ringga juda ham yaqin turibman va jarayonni oldingilaridan-da ancha yaxshi his qilyapman va shu sababli ham bor imkoniyatdan sizni ham bahramand qilishga harakat qilaman. Hasanboy Do'smatov ushbu boks seriyasida, bilasiz, janglar 5 raund davom etadi. 5 raund davomida o'sha kuchlar sinovdan o'tkaziladi. Demak, menimcha birinchi raund hali keskin vaziyat. Endigina mana shu so'nggi daqiqaga kelib kubalik bokschi Jahanus Argelagos hujumga o'tganligini ko'rdik.
aniq zarbasi yo'q emas. Har qanday u ham o'ziga xos bekorga shuncha yo'l bosib Toshkentga O'zbekistonga Samarqand shahriga kelmagan. Ammo birinchi raundni to'laligicha yutqizdi, imkoniyatni boy berdi va buning asosida uning to'liq himoyada ishtirok etganligi yotibdi. Hasanboy unchalik katta kuch sarflayotgani yo'q, imkon qadar raqibini masofada ta'qibda ushlashga muvaffaq bo'lmoqda. Kubaliklarga xos bo'lgan xatti-harakat va yakkalik zarbalari mana bu vaziyatda kubalik bokschining zarbalarini hakamlar e'tiboriga havola etayotganligi va bunga uning o'zi alohida xatti-harakat bilan ahamiyat berishligini so'ramoqda. Mana vaziyatda biroz muvozanat yo'qolgandek bo'ldi, lekin kubalik bokschining holati ancha yaxshi. Ajoyib raund. Hozircha hammasi joyida va imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, murabbiylar ko'rsatmasini eshitishga harakat qilamiz. Mira, escucha esto. Tiene que meter. El tiempo está fácil. Está fácil. Ese está embuchado, ese viene de ese no está en forma, mira. Pero tiene que meterse la buena. No puede estar bloqueando. Hasan. Uno. Seni ko'rasiz, birinchi voqea qayerdan u? Men uchayman deyapti. Sen birinchi oldagingda tortib urgan. Qo'yliyapti. Tezda tortib chiqargan, chiqarib urgan. Kelishing bilan? Ha, mana. Hasanboy Do'smatovning murabbiyi Ziyoddin Tayxonboyev. Ko'rsatmalarini eshitdingiz, vaziyatlarga biroz e'tibor qaratib o'tishdi. Takroriy vaziyatlarga. Va demak, kubalik Johannes Argelagos hali aytib o'tganimdek jahon chempioni hisoblanadi. Bu Kubada bo'lib o'tgan Qatarning poytaxti Doha shahrida bo'lib o'tgan 2015-yilgi jahon chempionatida oltin medalni qo'lga kiritgan, Pan America o'yinlarida o'sha yili kumush medal va 2016-yili Rio de Janeiro'da bo'lib o'tgan Olimpiada o'yinlarida bronza medali sohibi. Bir necha vaqtdan buyon aynan mana shu bokschi Kuba Tamadoris jamoasida aynan mana shu vazn toifasida o'z yurti sharafini himoya qilib kelmoqda. Singizda bo'lsa, Butunjahon boks seriyasi janglari finali Britaniya hamda Kuba ishtirokida Toshkentda bo'lib o'tgan edi. Ana shu janglar orqali kubaliklar mana shu darajani, mana shu boks seriyasining chempionligini o'zlarida saqlab turibdi. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, Johannes Argelagos ham mana shu seriyaning chempioni. Chempion esa Hasanboy Do'smatov qarshisida. Hasanboy u Olimpiada chempioni. O'ylaymanki, hali yuqorida aytib o'tganimdek, Do'smatov jahon chempionatida ham o'z so'zini ayta oladi va muxlislar. Samarqandlik boks muxlislari juda ham ko'pchilik va ushbu janglar Samarqanddagi mo'jiza amfiteatrida tashkil etilgan. Samarqand viloyat ajoyib zarba va muxlislar olqishiga arziydigan zarbani Hasanboy namoyish etishga muvaffaq bo'ldi. Qisqasi, Samarqand shahridagi mo'jiza nomli amfiteatrda tashkil etilgan tashkilotchilik borasida anchagina iliq fikrlarni bildirish mumkin. Samarqand viloyati boks federatsiyasi prezidenti Bahodir Hasanov o'z shogirdlari bilan juda ham qattiq harakat qilganligini va aynan Toshkentda o'tadigan mana shu boks kechalaridan qolishmaydigan tarzda tashkil etishni rejalashtirgan va bu ishni o'ylaymanki, u muvaffaqiyat bilan bajarishga erisha oldi. Mo'lib qaraydigan bo'lsak, albatta Hasanboy Do'smatovning har bir jangi mana shunday qiziqarli holatlarga boy bo'ladi. Mo'lib qaraydigan bo'lsak, yurtimizda o'sha so'nggi Osiyo chempionati va Butunjahon boks seriyasidagi janglar e'tiborli ravishda muxlislar tomonidan qarshi olinmoqda. O'zbekiston boks federatsiyasi tomonidan ajoyib tarzda taqdim etilayotganligi bu bugunda boks musobaqalarining har qanday turi, har qanday darajadagi chempionati yoki musobaqasi O'zbekistonda bemalol o'tkaza olishligini o'sha Butunjahon boks federatsiyasi prezidenti bu tomonidan ham e'tirof etilgan va so'nggi raundlarda Argelagos ham daqiqalarda biroz jonlandi. Adamay.
Seconds out. What do you say about the way I want? What the? Birgina hakam Damador tarafida, qolganlar esa biz tomonda. Demak, vaziyatni o'zingiz ko'rib turibsiz. Umumiy holat hammaga ma'lum, 3-chi raund. Ushbu jangda ochkolarni turkiyalik Yashar Kinar Shri-Lankadan Darmadasa Kishanatha, Janubiy Koreyadan Kim Jong Jin baholab bormoqda. Va italiyalik Rizzardo Mana 3-chi hakam. Chinar Yashar bu ringdagi hakam. Jang referisi. Yaqin masofadan yana chap qo'lda yon tomondan berilgan zarba. Balandroq vaziyatda esa kubalik bokschi ochiqchasiga himoyalanishga ulgurmadi va yana to'g'ridan yo'naltirilgan aniq kuchli zarbani o'tkazib yuboryapti. Kubalik bokschi imkon qadar pressing o'sha bosimni yo'qqa chiqarishga o'zining hujumi orqali intilmoqda, lekin o'ylangan darajada foiz bilan olib qaraydigan bo'lsak, u darajada uning imkoniyatlari ko'p emasligini ko'rishimiz mumkin. 30% aniqlikni taqdim etayotganligini ham aytib o'tish kerak. Asanoyning hujumi raqibini kanatga siqib kelishga muvaffaq bo'ldi, qisqa zarbalar. Bu yerda esa Damadoris vakili o'zining himoyasiga ishonchli tarzda suyanganligini ko'rishimiz mumkin. Anavi vaziyatda esa tezkor zarbalar aynan Hasanboyga tegishli. Hasanboy Do'smatov ishtirokidagi janglarda aynan ana shunday tezkor qisqa zarbalarni ko'rganishga ulgurganmiz. Yaxshi, yana bir aniq zarba, o'ng qo'lda aylanma yon tomondan va yana hozirgi vaziyatda Argelagos ikkinchi marotaba mana shunday holatga duch kelyapti. O'zi kutmagan holda zarba o'tkazib borishi va orqaga ta'sirlanishi va bu orqali esa biroz muvozanatni buzilishi. Yaxshi, hozir ikkilik zarba, ikkita ketma-ket aniq zarba ijro etildi. Aynan mana shu holat, hozir xatti-harakatiga e'tibor qildingizmi? Bittalik zarba va orqaga ta'sirlanish va yana ketma-ket aniq zarbalar. Himoyasi mustahkam. Himoyasi mustahkam Argelagosni, lekin bu mustahkamlik 100%lik natijani taqdim etayotgani yo'q. Ro'kin Qilichev hozir muvozan masofaga e'tibor qilishni va hujumga o'tib bo'lgandan keyin imkon qadar vaziyatga to'g'ri baho berishni tavsiya qilmoqda. So'nggi 10 soniya. Hasanboy zarba o'tkazib yuboryapti, lekin unchalik kuchli emas. Ana endi o'zining yo'llagan zarbasi. Yana chap bo'ldi. Raund yakuniga yetyapti. Oyog'ingda qadam bosin. Rahmatjon Ruzoxunov, To'lqin Qilichev hamda Ziyoviddin Payg'ambayev. Oyog'i sirpanib ketgan ekan. Bir ovozdan Uzbek Tigers vakiliga 3 ta hakam ovoz bergan va ko'rsatishlar 4-chi raund. 4-chi raund o'tgan 3 raundda
vaziyat o'zbekistonlik bokschi tomonidan hal etilgan. Darhaqiqat u o'zining haqqoniy bahosini qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lyapti. Yana bir aniq zarba, bu juda ham bokschilar uchun xavfli zarba hisoblanadi. Aynan yuzning pastki qismiga yo'naltirilgan zarba. Oh, endi esa chap qo'ldi. Hasanboy Do'smatovda mana shunday ajoyib zarbalar mavjud. Zarbalar ketma-ketligi vaziyatda. Argelagos vaziyatni o'zgartirishga harakat qildi va qochgan holda butun ringni aylanib harakat qilmoqda. Bu uning ya'ni o'sha bugungi jangga rejalashtirgan taktik holatlardan biri. Hasanboy Do'smatovning janglarini albatta tomosha qilib o'rgangan bo'lishligi tayin. Bundan boshqacha bo'lishi mumkin ham emas, chunki butun jahon reytingida o'z vazn toifasida Hasanboy Do'smatov dunyoda birinchi raqamli bokschi hisoblanadi. Har qanday bokschi ayni daqiqalarda, ayni kunlarda, aynan mana shu yilda uni oldiga tushishga hozircha jazm qilayotganicha yo'q. Albatta jahon chempionatidan umid katta, aynan mana shu daraja jahon chempionatining chempionlik darajasi Hasanboy Do'smatovga juda ham zarur. O'ylaymanki bu ishni ham u har doimgidek bosiqlik, xotirjamlik va eng asosiysi ajoyib natijasi bilan qo'lga kirita oladi. Bu yo'lda unga omad tilaymiz. Hozir yana pressing va burchakka chiqib kelishga muvaffaq bo'ldi raqibini. Ketayotgan zarbalar, bilasizmi? Yana bir jihatni aytib o'tish kerak. U ham bo'lsa Kuba boks maktabi vakillarining o'ziga xosligi. Bular jahonda ahamiyat kasb etishini yaxshi bilamiz, aytib o'tdim. Lekin bugungi kunda O'zbekistonning bokschilari oldiga tushish ancha qiyin. Xo'p, nima uchun bunga e'tibor qaratyapman? O'z uslubiga ega bo'lgan maktab vakillari hisoblanadi. U boshqa maktab vakillaridan, bokschilardan farqli o'laroq qadamga tiqilgan payti ham, burchakka borib tiqilgan payti ham qanday harakat qilishligini yaxshi biladi. Lekin hozirgi jangda bu jarayon Hasanboy tomonidan to'laligicha buzilayotganligini ko'ryapmiz. Davadoris bokschisi hujumga o'tmoqda, sababi 10 sekundlik vaqt boshlangan, imkon qadar har bir raund so'ngida Argelagos faollikni oshirishga qaror qilyapti va shu sababli ham uning biroz shiddat bilan harakat qilayotganligini ko'ryapmiz. 4-chi raund yakuniga yetdi. Seconds out. Oyog'ing qop ketmasin va bu raund ham 2-1 hisob bilan Hasanboy Do'smatov foydasiga hal bo'layotganligini ko'ryapmiz. 4-ta raundda mana shunday jarayon, so'nggi hal qiluvchi 5-chi raund. Eslatib o'taman, butunjahon boks seriyasi turkumidagi chorak final janglaridan biri, dastlabki jang Samarqand shahrida Mo'jiza amfiteatrida tashkil etilgan. O'zbek Tigers hamda Kuba Domodores jamoalari vakillari ishtirokida dastlabki jang 49 kilogrammcha bo'lgan vazn toifasidagi Hasanboy Do'smatov hamda Jahanos Argelagos ishtirokida bo'lib o'tmoqda bu jangning so'nggi 5-chi raundi. Hasanboy Do'smatov tomonidan ijro etilgan yana bir ajoyib zarba, mana bu zarbani esa kubalik bokschi umuman kutmagan edi. To'g'ridan berilgan qisqa masofadagi zarba, tezkorlik va o'zining reaksiyasini namoyish etish bo'yicha Hasanboy bugun o'z vazn toifasida darhaqiqat yetakchi.
kubalik bokschi ham vaziyatdan foydalanishga muvaffaq bo'lyapti. Mana endi so'nggi 5-chi raundda biroz ochilsa ajab emas. Yana himoyaga o'tib oldi. Tanlab zarba berishga muvaffaq bo'lyapti. Ikkinchi holati. Eslatib o'taman. Hasanboy Do'smatov bu bokschini aynan mana shu boks seriyasi, mana shu musobaqada ochkolar bo'yicha mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'lgan. 3-0 hisobida. To'liq ustunlik. Ya'ni 3 ta hakamning barchasi unga 5 raund yakuniga ko'ra o'z ochkolarini bergan. Yavda harakatlari namoyishi va bu aldamchi harakatlar oxir-oqibat aniq zarba bilan yakunlanayotganligini ko'ryapmiz. Hujum so'ngida esa chap qo'ldan yon tomondan berilgan aniq zarba. Xo'p, vaqt so'nggi daqiqa 5-chi raundning so'nggi daqiqasi ham boshlanganligiga 12 soniya bo'lgan. Turkiyalik referi Hasanboyni holatini o'zidan kechirgan edi. Menimcha unga o'sha boshini ko'proq ko'taribroq harakat qilishini so'ragan. Ketma-ket zarbalar, lekin u darajada kuchli zarba emas. Lekin ochko taqdim etadigan zarba, bal beriladigan zarba, kubalik bokschining ham bitta zarbasi o'tyapti. 15 soniyadan kam vaqt. Va so'nggi 10 soniyani kutamiz. Mana bu kubalik bokschi aynan mana shu soniyalar davomida faol bo'lishga harakat qilmoqda. Hasanboy esa uni qay tariqa mag'lubiyatga uchratib olganligini va so'nggi zarbani ajoyib tarzda yo'naltirishga muvaffaq bo'lganligini o'zingiz ko'rdingiz. Bu yerda kubalik bokschi Johannes Argelagos ham imkon qadar o'z g'alabasini qo'lga kiritganligini o'zining xatti-harakatlari bilan namoyish etdi va bu orqali hakamlarni ishontirishga urinib ko'rdi. Lekin aslida bunday emas. Kubalik bokschidan farqli o'laroq siz va biz holat qanday ekanligini yaxshi bilamiz. Demak, qadrli boks muxlislari, O'zbek Tigers, O'zbek Yo'lbarslari hamda Kuba Tamadores jamoalari o'rtasidagi dastlabki to'qnashuvning dastlabki jangi yakuniga yetdi. O'ylaymanki, Hasanboy Do'smatov ushbu jangda jangdan oldin ham, jangdan keyin ham ustun ekanligiga hech qanday shak shubha yo'q. Ladies and gentlemen, we have judge score. Judge 1, 50-45. Judge 2, 50-45. And judge 3, 48-47. And the winner was, by unanimous decision, Ref Hasanboy Do'smatov! Hasanboy Do'smatov! Bu safar ham Johannes Argelagosni mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'lyapti. Demak, 1-0 qadrli boks muxlislari, Johannes Argelagos men kutgan darajada jang ko'rsata olmadi. Ushbu bokschi xususida juda ham ko'p gapirish mumkin. O'ziga xos natijalarni qayd etganligini imkon qadar sizga aytib o'tgan edim. Lekin bugun kundagi holati Hasanboyning jismoniy holati oldida ancha ko'rsatish borasida past ekan. Bori shu. Yana bir ajoyib bokschimiz Murodjon Ahmadaliyev ringga taklif etiladi. Uning kubalik raqibi Javier Ebanes bo'ladi. 56 kg vazn toifasi. Bu O'zbek Tigers hamda Kuba Tamadores to'qnashuvining ikkinchi jangi. Ladies and gentlemen, our next bout, weight category, 56 kilogram, bantam. Please welcome to the blue corner, member of team Kuba Tamadores, Kuba national champion. Hurmatli xonimlar va janoblar, yana bir bora, olqishlaringiz eshitilmayapti.
Azim va Navqiron Samarqand ahli. Yaxshilab, yaxshilab, yaxshilab! And welcome to the blue corner. Javier Ibanez. Para subirse al ring hay que tener corazón, ya lo demostró Stevenson y también Felizao, el gran campeón. Y ahora los dos mayores que siguen a la gloria de Cuba, vamos, ya te lo están demostrando, y eso no te quepa duda ninguna. Prende TV, vamos, muchachos, no te me agarrones, oye, si están peleando los mejores. ¿Y quiénes son? Si son los mayores. And he's up. Javier Ibanez ringga chiqib kelmoqda. Please welcome to the red corner. Bronze medalist of Olympic Games Rio. Asian champion. Murodjon Ahmadaliyev. Murodjon Ahmadaliyev. Murodjon Ahmadaliyev. Bu bokschi ham Osiyo chempionatida o'z so'zini aytishga muvaffaq bo'lgan ajoyib bokschilarimizdan biri. Olimpiadada yurtimiz sharafini qoyil maqom tarzida himoya qilishga muvaffaq bo'lgan. Bugun esa uning raqibi, xo'p, Ibanez. Xususida qisqa ma'lumot, 20 yoshda, bo'yining balandligi 1 m 60 cm tashkil etadi. Shu yilning o'zida 3 marotaba aynan mana shu musobaqalarda to'qnash kelgan. O'sha guruh bahslaridagi raqiblarining dastlabkisi Yoni Blankoni mag'lubiyatga uchratgan, keyin esa Lasso Santos Munisni mag'lubiyatga uchrata olmagan, 1-2 hisobida imkoniyatni boy bergan va argentinalik Argeldo Brain bilan bo'lgan jangda muvaffaqiyat qozonishga erisha olgan va Kuba Damadoris jamoasiga qimmatli ochkolarni keltirishga erishgan. Murodjon Ahmadaliyev. Bu ham Qazanboy Do'smatov singari Osiyo chempionatining yangi chempionlaridan biri. Hali bir oy ham bo'lgani yo'q. Chempionlik nashidasidan bahramand bo'lish bilan birga bugungi jangda ishtirok etmoqda. Jang referisi Mario Rizzario, italiyalik referi. Muvaffaqiyatli ketma-ket yo'llagan zarbalari va hozir ochiqchasiga raqibiga nisbatan ko'proq zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi, ammo o'zi ham bitta ancha kuchli bo'lgan zarbalardan birini o'tkazib yubordi, lekin Murodjonning jismoniy holati shundan iboratki, shundayki, bunday zarbalarga u bemalol dosh bera oladi. Ajoyib jarayonni o'zida mujassam eta olgan Damadoris bokschisi faollashini kutayotgandek Murodjon, ammo o'zi mana bu vaziyatda raqibga imkoniyat bermayapti. Ibanez esa to'laligicha hozir himoyaga o'tdi.
buni sababi bor. Boshlangan hujum oldidan o'tkazib olgan og'ir zarba sabab o'zi hujumga o'tishni tashkil etishga ulgurmay qoldi. Oxir oqibatda esa Ahmad Aliyev tomonidan yo'llangan zarbalarga faqatgina himoyasi bilan javob qaytarishni maqsad qildi. Yana zarbalar seriyasi Murodning birinchi raunddagi tezkor qattiq harakati uning yaqqol ustunligini keltirib chiqarmoqda. Hozir yon tomondan berilgan yana bir kuchli zarba. Evanes ko'proq tana qismiga zarba bergan, bir pallada qo'li pastga tushganligidan foydalangan Ahmad Aliyev chiroyli zarba yo'qolishga muvaffaq bo'lyapti. Yana ana shunday jarayon namoyish etilmoqda. To'laligicha hozir kubalik bokschi nima uchundir faqat ko'proq hujumini aynan tana qismiga, ya'ni jigar qismiga yo'naltirilgan zarbalar bilan boshlayotganligini e'tiborga olishingizni so'rardim. Xo'p, bu bilan u nimaga erisha olarkan degan savolga javob topish maqsadida. Murodjon Ahmadaliyev o'z uslubida qolmoqda. Shaodir. Klinch holati. Rezardo Maria jang referisi hozir boshni quyi qilmaslikni so'radi. Mana shunday taktik holatni taqdim etaverish kerak, chunki kubalik bokschi u darajada ochilib harakat qilayotgani yo'q. Uning bu yotiqligidan imkon qadar mana shu raund davomida shaxsan men ayta olishim mumkin, Murodjon Ahmadaliyev foydalana oldi. Boshqacha bo'lishligi mumkin ham emas. Osiyo chempionatida xitoylik Xiavi jangni qaytariqa mag'lubiyatga uchratganligi esingizda bo'lsa kerak. Murodjon Ahmadaliyev pastdan yo'naltirilgan zarbalarga e'tibor qaratishni tavsiya qilishdi. To'lqin Qilichev hamda Ahmadjon Ro'zaxonov. Rahmatjon aka. Round 2, ikkinchi raund. Himoyalanishga muvaffaq bo'ldi. Kubalik bokschining zarbalaridan aynan himoyasi bilan hujumni tashkil etishga ulgurdi, ammo yakkalik zarbalari kubalik bokschi biroz faollashdi va Murodjon aynan mana shu tempni o'zida mujassam etishga ulgura olyapti. Hozircha kubalik bokschining jismoniy holati mana bunday zarbalarga qanchasiga dosh berar ekan. Ochiq jang namoyish etilishi ehtimoli katta hozirgi vaziyatda va Murodjonning yana bir aniq yo'llagan zarbasi, endi bu yoqqa ehtiyot bo'lish kerak. Klinchga kirsa yaxshi bo'lardi deb aytib o'tmoqchi edim. Yo'q. Jismoniy jihatdan tayyorgarligi shu darajada mukammal, yaxshiki u aynan klinchdan o'zi qochib chiqib ketib, yana hujumini davom ettirish niyatida edi. Yana berilgan zarba, ammo ehtiyot bo'lish kerak. Hozir bitta juda ham kuchli zarbani o'tkazib boryapti, ammo bu zarbalarga u tayyor ekanligini yana bir marotaba aytishdan charchamayman. Evanes hozir zarbalar seriyasini namoyish etishga urinib ko'rdi, lekin kutgan edim yana oldinga tashlanishini. Nima uchundir tezkorlik bilan himoyaga o'tib oldi. Murodjonning o'ziga xos uslubi bor, bekorga hali to'lqin Qilichev ham klassingni ko'rsat, ya'ni darajangni ko'rsat deb aytib o'tmagan edi. Namoyish etish kerak albatta, etyapti ham, bundanda chiroyliroq bo'lishini albatta uning murabbiyi ham, o'zi ham, hattoki tomoshabinlar ham, men ham xohlayman. Ajoyib zarba, o'ng qo'ldan yon tomondan berilayotgan zarbalar, jeb mana bunday qarama qarshi zarbalarga albatta himoya bilan e'tibor qaratish zarur. Uchta zarbani bittasiga javob olyapti, demak bu bilan u orqa qolyapti deb aytishdan qo'rqamiz.
Murodjon Ahmadaliyevga. İkinci raunddagi ustunligiga ham shubha yo'q, faqatgina qolgan 20 soniyada ham mana shu tempni, mana shu darajani ushlab turish kerak. Nihoyat pastdan berilgan chap qo'ldagi zarba. Hozir ochiqchasiga kubalik bokschi uni yon tomonidan turib qolgan holda yelkasidan itarib yuborgan edi. So'nggi 10 soniya. Va Murodjon faol bo'lish kerak. Yaxshi chap qo'lda berilgan aniq zarba. Endi esa to'g'ridan yo'naltirilgan aynan mana shu qo'ldagi zarba. O'ng qo'ldagi aylanma zarba va zarbalar seriyasi bilan ushbu raundni yakuniga yetkazishga muvaffaq bo'lmoqda. Chilnok o'sha qochib qolishni tavsiya qildi va bosimni kuchaytirishni kubalik bokschining o'ng qo'lda yon tomondan berilgan zarbasini o'tkazib yuborib keyin hujumga o'tishni tavsiya qildi. Hozir ko'ramiz Murodjon bu ishni qay tariqa amalga oshira olar ekan. Albatta mukammal bo'lishiga shak shubha yo'q, faqat qiziqarli jihatiga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Mana shu fikrni aytib demak kuzatamiz. Eslatib o'taman, bu 56 kg vazn toifasidagi bokschilarning jangi ringda Murodjon Ahmadaliyev hamda Javier Ibanez. Aynan mana shu jarayon, ya'ni ko'rsatma ijrosi ta'minlandi, ammo endi raqibga e'tibor qiling. Chap qo'lda hujumni boshlashga muvaffaq bo'lyapti. Ikkinchi marotaba shunday, ammo bu vaziyatda Murodjon Ahmadaliyev bosimni bir tekisda ushlashga harakat qilyapti va buni uddasidan chiqmoqda. Mana shu o'ng qo'l zarbasini o'tkazib yuborish kerak edi. O'tkazganda chap berib qolishni men nazarda tutib aytayapman, qabul qilishni emas. Ahmadjon Ro'zoxunov yana o'sha yuqoridagi fikrida turibdi. Yana o'ng qo'l zarbasini o'tkazib yuboryapti. Nima uchundir Murodjon o'zini uslubidan voz kechmayapti. Ammo raqibni bosimda ushlab turishda davom etmoqda. Judayam yaxshi hozir qisqa masofadan berilgan aniq zarbalar namoyish etilmoqda. Raqib bokschisining jismoniy holati u darajada yaxshi emas shekilli. Palaparchi zarbalar ko'paya boshladi unda. Bosimni kuchaytirishni so'ramoqda va juda yaxshi, ajoyib tarzda hozir uppercut zarbasi ijro etilgan edi. Kubalik bokschining qarshi shunchalik charchagan bo'lsa-da yana bu zarbaga dosh bera olganligi qoyil qolarli ish albatta. Murodjon Ahmadaliyev to'laligicha raqibni nazoratda ushlab tura olyapti. 45 soniya vaqt bor. Bu raund tugashiga, 3-chi raund tugashiga. Muxlislar esa Murodjon Ahmadaliyevni qo'llab-quvvatlamoqda. O'ng qo'lda ikkilik aniq zarbasi. Yana bir hujum, to'g'ridan yo'naltirilgan zarbani kutamiz. Yo'q, ulgurmadi. O'zining himoyasiga e'tibor qaratmoqda va chap qo'lda boshlangan hujum, yana chap qo'l tushdi zarba va yana bir xil harakat va 3-chi marotaba balkim hisobni ochish kerakdir. Yo'q, referi boshni yana ham ko'tarishni so'radi. Kubalik bokschidan bir kombinatsiya 3 marotaba takrorlandi. Endi esa o'ng tomondan yaxshi va so'nggi 10 soniya ancha keskin kurashlarga, zarbalarga boy bo'lish turgan gap edi va shundayligini birgalikda tomosha qildik.
olimpiadaligini esla. Chiyotsanmi? Davleniya, davleniya. Ko'rib tursang qanday? Yirni esla. Kim ulsin oldida? Hech kim emas. Yaxshilar. Hech kim. Oyoqda qilsang zo'r bo'ladi. Tushuning-a? Oyog'ingni qo'shib qil. Oyog'ingni qo'shib. Davleniya. Lib o'ynarsan, lib o'ynarsan. Berilib ketdi, berilib ketdi. Nima? U qadar o'tdi. Uchinchi raund 100%lik natija bilan Murodjon Ahmadaliyev foydasiga hal bo'lgan. Jarayon davom etadi. Ikkinchi g'alabaga ancha yaqinmiz, albatta qolgan ikkinchi bo'lmagan taqdirda mana shu temp, mana shu bosim, mana shu jarayon va mana shu zarbalar namoyish etilishi kerak. Ishonch to'laligicha mujassam va hozir Murodjonning yana hujumi, aniq zarbalari, afsuski so'nggi zarba kubalik Ebanes tomonidan chiroyli tarzda ijro etildi. Buni bekitishni, yashirishni aytmaslikning iloji yo'q. Rahmatjon Ro'zoxonov biroz ruhiy jihatdan Murodjonga ta'sir qilishga harakat qilib ko'rdi. Tanaffus paytida olimpiadani esla, seni oldingda bu bokschi hech kim emas. Albatta, olimpiadada mana shunday natijani qayd eta olgan bokschimiz. Bugun lider bo'lish kerak, yetakchi bo'lish kerak va to'liq ustunlikni qo'lga kiritish kerak va ana shu jarayonni balkim murabbiylar unchalik qabul qila olmayotgandir, lekin shaxsan menda bunga hech qanday shak shubha yo'q. Albatta, bu muxlisona bildirilayotgan fikrlar. Jarayon esa ancha qizg'in, ketma-ket zarba almashuvlari, ikkala bokschida ham kuchli aniq zarbalar namoyon bo'ldi. Bu vaqtga kelib italiyalik Rizzardo Maria yana klinchdan bokschilarni taqlashga, ketma-ket aniq zarbalar, lekin bu safar unchalik kuchli emas. O'sha mashg'ulot paytida ishlatiladigan zarbalardan biri, endi esa hozir professional tarzda pastdan yo'naltirilgan zarbani ijro etgan edi. Ehtiyot bo'lish kerak, himoyani mustahkamlash kerak. Kubalik bokschi jiddiy ravishda hozir hujumga o'tgan edi. Yana zarba o'tkazib yuboryapti Ahmadaliyev. Ehtiyot bo'lish kerak. Hozir o'z so'zi, o'z zarbasi, o'z hujumini boshlashga jiddiy tayyorgarlik ko'rmoqda. To'g'ridan berilgan aniq zarba. To'laligicha hozir kubalik bokschi himoyada gavda harakatlari bilan chap berishga urinmoqda, lekin bu chap berishlari samara bermayapti. Yo'llangan to'rtta zarbaning uchtasi aniq va ancha kuchli. Beshinchi aniq zarba. Yana bir harakat, chalg'ituvchi qattiq harakatlar. Vaziyatga xolisona baho beriladi, boshqacha bo'lishi mumkin emas. Va hozir Murodjon Ahmadaliyevning qo'lqobidagi nosozlik to'g'rilanishi kerak. Jang davom etadi. Hozir raqibi hujumga o'tganligidan foydalanib aniq bitta zarbani ijro etishga muvaffaq bo'ldi. 4-raundning so'nggi soniyalari. Yaxshi, yana bir mana shunday qattiq harakatni davom ettirish kerak, ammo kubalik bokschi so'nggi soniyalarda kubaliklar nima qilish kerakligini yaxshi biladi va tezroq harakat qilishni uddalashligini ko'ryapmiz. Lekin so'nggi zarba menimcha qo'lqoplar to'qnashuvi bilan yakuniga yetdi. Давлинаны бир бошлади, шундан тугатып, бу гонг бўлганча бир раунд қолди. Эй, тамом. Шунча раунд. Шунча халқаро турпишлар. Шундаймин? Мана, ана бир мана шу нечаси. Bu raundda esa hakamlar 2-1 hisobida Ebanesni ochkolar bo'yicha oldinga olib chiqqan.
harakat qilib qolish kerak. 4-chi round 5-chi round. Raunddagi ko'rsatkichni to'g'rilash uchun 5-chi raundda imkoniyat bor. Va Murodjon Ahmadaliyev, Xavier Ebanes jangining so'nggi raundi. Uvalik bokschining chap qo'lda yo'llagan zarbalari o'tayapti, aniq tegyapti. Saralangan zarbalarga e'tibor qaratib ko'rmoqda Ahmadaliyev va pastdan berilgan yana aniq zarbalar. Kubalik bokschi Ebanes birinchi raqam bo'lishga harakat qilmoqda va raqibni Murodjonni biroz kanotga chiqib kelganligini ko'rdik. Jarayon klinch bilan yakunlandi. Tanaqsiga yo'naltirilayotgan zarba va ketma-ket aniq zarbalar. So'nggi zarbasi himoyaga tekkan edi, ammo o'zi to'g'ridan yo'llangan zarbani o'tkazib yubormoqda. Murodjon Ahmadaliyev harakat qilish kerak. 2 daqiqadan kamroq vaqt bor. Hali ham jarayonni o'z tomoniga og'dirish imkoniyatiga ega. Aravaqar zarbani o'tkazib yuboryapti. Chap qo'lda berilgan zarba edi bu. Tanaqsimga yo'naltirilgan zarbalarga imkon qadar himoya bilan javob qaytarishga urinmoqda. O'z uslubidan voz kechmayapti. Ebanes esa Murodjonni ta'qib etishda davom etmoqda. Aniq zarbalar ko'rinmoqda uning xatti harakatida. Endi bu yo'lga imkon qadar jarayonning o'zida vaziyatga baho berish shart. Kubalik bokschi ancha tezlashgan edi, ammo buning barchasi o'ziga xos taktika ekanligini ko'rishimiz mumkin. Murodjon Ahmadaliyev tezlashdi, chunki raundning so'nggi daqiqasi boshlangan, vaqt yetib kelganligini va qanday, qachon, qayerda, qanday qilib nima ish qilish kerakligini yaxshi biladi. Berilayotgan zarbalarning og'irligi va aniqligi Murodjon Ahmadaliyev raqibiga imkoniyat berdi, ammo endi hammasini qaytarib olish payi kelganligini namoyish etmoqda. Bu orqali esa o'zining ketma-ket aniq zarbalarini namoyish etish orqali muxlislarni o'rnidan turib unga muxlislik qilishligini ta'minlashga muvaffaq bo'la oldi. Ammo qolgan daqiqalar, vaqt kam qolyapti. Bu yo'lga ana shu darajani, ana shu koeffitsiyentni, ana shu bosqichni ushlab qolish kerak. Yana imkoniyat beryapti Ahmadaliyev. So'nggi 10 soniya. So'nggi 10 soniya, hozir bitta aniq saralangan zarbani ko'ramizmi? Murod yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Yana bitta aniq zarba va so'nggi zarba yakuniga yetdi. Jang raund. Murodjon Ahmadaliyev ancha og'ir jang o'tkazdi. Buning o'ziga xos sababi bor. Chunki Kuba Damadoris jamoasida Ebanes Xavier o'ziga xos tarzda ushbu jangga tayyorgarlik ko'rganligi jang davomida sezilib turdi. Har qalay kuchli raqib bilan to'qnash kelishlik bu oson ish emas. Natijalarni kutamiz. Natija Uzbek Tigers uchun yomon bo'lmasligiga ishonamiz. Ladies and gentlemen, the judge scores. The judge won 49-46. Judge 2, 49-46. Judge 3, 47-48. And the winner by split decision, red corner, Murodjon Murodjon Ahmadaliyev. U qanchalik jiddiy raqib bilan to'qnash kelganligini mana shu red collar, qizil burchak deb aytilgan pallada
qilganligini va o'zi bundan qanchalik xursand bo'lganligini ko'rdik. 2 yo'nali umumiy hisob. 3-chi jang ishtirokchilari 64 kg vazn toifasi vakillari hisoblanishadi. Iqboljon Xoldorov yurtimiz sharafini Uzbek Tigers jamoasi orqali himoya qiladi. Uning raqibi Andy Cruz. Kuba Damadors vakili. Ladies and gentlemen, we are starting our next vote and weight category, light welter, 64 kilograms. And please welcome to the blue corner, national champion of Cuba, young and talented, Andy Cruz! Andy Cruz, ring attack the fetal mochta. Para su huisa ring. Hay que tener corazón, ya lo demostró Stevenson, y también feliz a vos, el gran campeón. Y ahora los domadores que siguen a la gloria de Cuba, vamos, ya te lo están demostrando, y eso no te quepa duda ninguna. Prende TV, vamos, muchachos, no te macarones, si están peleando los mejores, ¿y quiénes son? Si son los domadores. Andy Cruz, hurmatli xonimlar va janoblar. Va aynan uning raqibini qizil burchakka taklif etamiz. Qarshi oling. Yaqinda bo'lib o'tgan Osiyo chempionati g'olibi. O'zbekiston chempioni. O'zbek o'g'lon. Iqboljon Xoldorov. Iqboljon Xoldorov. Randy Kim Jong Jin. Qadrli boks muxlislari, o'zbek boksining ajoyib bokschilaridan biri, boks yulduzlaridan biri desak ham bo'ladi, chunki u ham o'sha Toshkentda bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida chempionlik shohsupasiga ko'tarilgan bokschimiz hisoblanadi. O'zbek Tigers jamoasi tarkibida u kubalik bokschi Andy Cruzga qarshi ringda ishtirok etadi. Iqboljon o'ziga xos natijani qayd etishi, o'ziga xos uslub egasi ekanligi va garchi terma jamoamiz tarkibida yurtimiz sharafini Osiyo chempionatidek bellashuvlarda, janglarda himoya qilgan bo'lsa-da, bosiqligi va tayyorgarligi yaxshi ekanligi orqali imkoniyatlarini ko'rsata oldi. Oqibatda esa final jangini eslang, mug'ulistonlik bokschiga qarshi kechgan jang. Qay tariqa o'tganligini eslasangiz kerak. Chintzori Battarsuf ancha jiddiy va Osiyo chempionatiga chempionlikni maqsad qilib ko'zlab kelgan bokschi hisoblanar edi. Uni mag'lubiyatga uchrata oldi.
yarim final janglari esingizda bo'lsa, barcha-barchasi uning ishtirokidagi janglarning hammasi muxlislarda iliq taassurot qoldirgan edi. Nostandart harakatlar Kubalik bokschi uzr so'rayapti. To'xta komandasidan keyin, stopdan keyin zarba yo'llagan edi. Xo'p, Ebani, Andre Cruz ushbu bokschi 19 yoshdan boshlab mana shu sport turi bilan shug'ullanar ekan. 56 kg vazn toifasida o'z faoliyatini boshlagan va hozirda 64 ga ko'tarilgan. Mana shu yilning o'zida 3 ta jang o'tkazgan va uchalasidan ikkitasida g'alaba qozongan, bittasida esa mag'lubiyatga uchragan. Bu Jose Tardekella bilan bo'lgan jangda to'laligicha imkoniyatni boy bergan ekan. Demak, ushbu bokschini ham mag'lub etish hech narsa emas. Albatta, Yozan Qoldorov degan bokschimiz bor. Cruz 21 yoshda. Asosan Kuba Damadorisning mana shu vazn toifasidagi janglarida bugungi mavsumda o'z jamoasi sharafini himoya qilmoqda. Harakatlar va ikkinchi holati kubalik bokschi ancha ayyorga o'xshaydi. Qarama-qarshi zarbani o'tkazib yuboryapti. Voljon Xoldorov vaziyatni o'z tizginiga olishga va mana bunday gavda harakatlari, zarbaga chap berish jarayoni unda ancha yaxshi shakllangan. May kuni qolgan vazn toifalarida Kubada janglar tashkil etiladi. Endi Uzbek Tigers mehmon sifatida, Kuba Damadors esa mezbon sifatida harakat qiladi. 52 kg vazn toifasida Jasur Latipov, 60 kg vazn toifasida Elnur Abduraimov, 69 kg vazn toifasida Shahram G'iyosov, 81 kg vazn toifasida Bektemir Meliqo'ziyev, 91 kg vazn toifasida Bahodir Jalolov va zaxiradagi bokschi bu Mirzabek Hasanov. Bahodir Ro'zoxunov, To'lqin Qilichev hamda Ravshan Xo'jayev va jamoa shifokori Komil Rasulov bilan birgalikda ertaga aynan Samarqanddan Toshkentga yo'l olib, ertaning o'zida Frankfurt Namayni orqali Kubaga yo'l olishini sizga aytib o'tmoqchi edim. 19-chi May kuni esa siz Sport telekanali orqali tong pallasida ana shu janglarni tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin. Sport telekanali Kubada bo'lib o'tadigan Kuba Damadoris hamda Uzbek Tigers jamoalari o'rtasidagi janglarni to'g'ridan to'g'ri e'tiboringizga namoyish etishni rejalashtirgan. Birinchi raund kubalik bokschi foydasiga hal etilganligini ko'ryapmiz. Round 2, ikkinchi raund. Lekin kubalik bokschining tempni, suratni ushlab tura olishligi Yurdonga mana shu muvaffaqiyatni taqdim etgan edi. Futboljonda esa zarba kuchi, og'irligi, zalvorligi albatta bu alohida mavzu. Yo'llay oladigan pallani kutish va unga ulgurish biroz hozir qiyinchilik tug'dirayotgan bo'lishi mumkin, lekin qandaydir variant topishiga ishonyapman. Ishonamiz. Bokschi menga tegmadi deyapti. Tegdimi, tegmadimi bu endi boshqa masala. Ancha o'sha ayyorlik, g'irromlikni professional darajada ijro eta olishligi bu uning ustunligi. Chunki sportning ajralmas bir qismiga aylanib bo'lgan bu jarayon, buni normal, to'g'ri qabul qilish kerak. Bolajon hozir kuchli zarba o'tkazib yuboryapti. Gavda harakatlarida boshni olib qochishni yana ham yaxshiroq davom ettirish kerak. Yana zarba o'tkazib yuboryapti. Bu raundda ham
bir yarım birinci kısmı yakuniga yetgan. Bir yarım dakikadan kamroq vaqt qolmoqda. Bolcan Xoldorov. Referini tanıştırmakmen Janubiy Koreyalik referi Kim Jong Jin. Zarbalarını, hücumlarını küçültürüş gerek. Kupaytırış gerek. Kubalik bokschi ancha ayyor va o'sha shouman o'sha shouni o'zini ko'rsatishni va xatti-harakatlari orqali bu jarayonga nisbatan unda ta'sir yo'q, unga ta'sir qilmayotganligini ko'rsatishga urinmoqda. So'nggi soniya va chap qo'lda berilgan joyi kuchli zarba. Damador Isvakeli ko'proq qora qismga yo'llagan zarba bilan ushbu raundga yakun yasayapti. Ko'ramiz, kuzatamiz vaziyat qandayligini birozdan so'ng bilamiz. Oldi qo'ldan boshla. Orqa qo'lni boshlasang o'zi bilyapti. Sen o'tki deyapsan. Oldi qo'lda dadani ko'rsatdi, sen orqa qo'lni ur. Tushunyapsanmi? Keyin o'ylaymiz, yana bir raund. Qara, sen ozgina aktiv ishlasang, u orqa ketyapti-da, ishlata qila olmayapti. Orqa qo'lingda, orqa qo'lingda. Ana vaziyat ancha o'zgargan. 2-1 ushbu raundda, lekin umumiy hisobda yana biroz orqadamiz. O'ylaymanki 3-chi raundda Round 3, 3-chi raund. Oldinga chiqib olamiz. Albatta oson Iqboljon Xoldorovdan mana shu jarayonni kutib qolamiz. U qila oladi. U qila oladi. Chunki hozir Kubalik bokschining jismoniy holatiga shubham yo'q, lekin baribir u juda ham tez harakat qildi, juda ham ko'p ishladi, juda ham ko'p ter to'kdi va unda ham toliqish borligini aytish mumkin. Ammo so'nggi ikkita aniq zarbani chiroyli tarzda ijro etishga muvaffaq bo'lishligini bilan yuqoridagi fikrni biroz orqaroqqa, hali unda imkoniyat borligini tasdiqlovchi vosita sifatida qabul qilsak, menimcha noto'g'ri bo'lmasa kerak. Bolcan Xoldorov bosimni ushlab turishni ko'rsatma sifatida olgan edi. Hozir yo'llagan zarbasi yomon emas. To'g'ridan yo'naltirilgan zarba. Kim Jin. Yana zarba o'tkazib yuboryapti hozir Bolcan. Oldinga borishni so'ramoqda. Chap qo'ldagi zarbasi va nihoyat chap qo'lda boshlangan hujum qorin qismiga yo'naltirilgan zarba, o'ng qo'ldagi qisqa zarba. Ochkoni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lyapti. Bu aniq, buni hech ikkilanmasdan, hattoki men ham ayta olaman. Ko'proq e'tibor qaratmoqda jang referisi. To'g'ridan berilgan kuchli zarba va bunisi o'tib ketyapti. Endi Cruz ikkinchi zarbaga to'laligicha tayyor turgan edi. Va hozirgi jarayonda chap qo'lda beriladigan zarbaga tayyorgarlik ko'rmoqda. Gavda harakatlari, ammo o'zi o'tkazib yuborgan zarba. Bu yaxshi zarba emas edi Iqboljonda va imkon qadar hozir mana shu jarayonni yana ham davom ettirish kerak.
juda yaxshi hozir raqibga yon tomon bilan turib qolganligini ko'rgan edik, lekin futbol bu vaziyatdan foydalanishga ulgurmadi. Klinch holati. Yaqin masofadan albatta juda ham ehtiyot bo'lish kerak, chunki Endekus ancha faol bu jarayonda. Va hozir so'nggi 10 soniya. Zarbalar ijrosi va bu jarayonda ikkala bokschi ham ulgurmay qoldi, chunki jarayonni o'zingiz ko'rdingiz. Dastavval klinch, keyin esa vaqt yakuniga yetib bo'ldi. Bu raund ham Frus foydasiga hal bo'lgan. Afsuski shunday. Raund 4, 4-chi raund. Raund boshlayan futbolchi Oldori bitta kuchli zarbani o'tkazib yubormoqda. Kubalik bokschi birinchi raundda, ana kening ikkinchi raundda aytib o'tgan edim, jismoniy holati ancha mukammal, yaxshi tayyorgarlikka ega ekanligi xususida, lekin unda bu jarayon ancha to'g'ri tashkil etilganligi hozirgi raundlarda ham ko'zga tashlanyapti. Bu 4-chi raund o'sha yuqori tempni saqlab tura olishlik va ham hujumda, ham himoyada, ham gavda harakatlari va raqibning xatti-harakatlarini hammasini kuzatish orqali o'z hujumini tashkil etish, bu juda ham qiyin bo'lgan jarayon va bu bilan birgalikda o'sha hujumlari davomida aniq zarbalarga e'tibor qaratish bu endi yuqori nuqtada. Zo'rni zo'rligini aytib o'tish ham kerak. Ammo futbolda bir jarayon hukmronlik qilyaptiki, u o'sha o'zini tezligini namoyish etishlik va ana shu jarayonni nazorat qilishlik yetishmayotgandek. Mana nihoyat o'z uslubida ringni yarim aylanasini vujudga keltirdi. Muxlislar uni qo'llab-quvvatlashni boshladi. Bu unda ruhiy jihatdan dalda bo'lishligi aniq va hali vaqt yetarli. Albatta, mana bu vaziyatda aniq harakatlari orqali bizni yana ishontirishga muvaffaq bo'lyapti. Kubalik bokschi ham g'alati xatti-harakatlarni ko'rsatyapti. Chalg'ituvchi harakatlar, bu ham bor narsa, bor holat. Taqiqlanmagan, bemalol ijro etsa bo'ladi, faqat haddidan oshib ketmasligi talab etiladi. Qoljon hozir oldinga tashlangan vaziyatda kubalik bokschi yaxshi harakat qila oldi. Ro'zohunov hozir o'zingni ko'rsat deyapti, ya'ni o'z uslubingni degan ma'noda bo'lsa ajab emas. O'sha sakrab turish holati va kutilmaganda zarba yo'llashi, bu aynan Ismoiljon Xoldorovga xos bo'lgan jarayon. Uning o'z jang olib borish uslubi bor. Kubalik bokschi charchamayapti deb aytib o'tgan edim, ana endi jarayonga e'tibor qarating. Ataylab klinchga kirish, raqibni qo'lini ushlash va ochiq harakat qilish bu kubalik bokschida sezila boshlandi. Klinchlar ko'payishi turgan gap. Janubiy koreyalik referi esa bunga jiddiyroq e'tibor qaratishga to'g'ri keladi balkim. Yana klinch. Qadrli boks muxlislari, e'tibor qiling, Endi Kruzning holati u darajada zo'r emas. Klinchga kirib boshladimi, demak bilingki ancha uni toliqish qiynamoqda. Raund yakuniga yetdi. Kulminatsion holat 5-chi raundda. Qo'jon Xoldorov vaziyatni umuman boshqa tomonga burib yubora oladimi?
Kurşiyem gerek yok. Zavrela kaçın tortayı doğru otlu yaptı. Şunu kalıyor. Şunu gel. Bu karçadı oldu. Karçadı. Ortaya geçer bir yerden keter. Bu karçadı oldu. İyi bu iyi. Ayağına. Şunu gel. Hayır yersen. Kuruş geliyor. Hayır bu kuruş geliyor. Seconds out. Afsus. 37-39 va 40. So'nggi hal qiluvchi raund. Zarbalardan ehtiyot bo'lish kerak. Muxlislar so'nggi raundda Voljon Xoldarovni imkon qadar qo'llab-quvvatlab uni yana ham oldinga borishini xohlashdi. Kubalik bokschi esa klinchda vaqt uning hisobiga xizmat qiladi. 2-daqiqa boshlangan. Voljonda esa imkoniyat bor, hozir yaxshi kutib oldi va raqibiga chap qo'lda asosiy zarbasini yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Kubalik bokschi ancha charchab qoldi. Bu yerda endi yana bir jihatni aytib o'tish kerak. Ehtimoljon Qurbon Xoldorov ham unda ham toliqish sezila boshlagan. Yaxshi, hozir nihoyat chap qo'ldagi aniq zarbasini kuchli tarzda yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Jeb zarbasini o'tkazib yubormoqda raqibni. Ochiqchasiga qochmoqda Endi Kruz. Endi Kruz klinchda. Vaqt yetarli, 40 soniya vaqt bor. Bu raundni Ehtimoljon g'alabani, bu raundda g'alabani qo'lga kiritgan holatda ham umumiy vaziyat uning foydasiga hal bo'lishi qiyin. Lekin birgina jihat. Bitta aniq zarba kubalik bokschini muvozanatni buzish ehtimoli juda ham yuqori bo'lishi mumkin. Chunki uning bugungi jangdagi faolligi darhaqiqat tahsinga loyiq bo'ldi. Judge scores for this bout. Judge 1,
46-49. Judge 2. 46-49. And Judge 3. 45-50. And the winner by unanimous decision, Blue Corner, Andy Cruz. Hisob 2-1. Bizda qisqa tanaffus, 30 soniyadan so'ng yana ringga qaytamiz. Uzoq muddat prostamol unini qo'llash prostata bezi adenomasi sababli kelib chiqqan bovul qilish muammosini hal etishga yordam beradi. Kuniga atiga bir kapsula. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Rahmat, prostamol uni bilan o'zimni yaxshi his qilyapman. Prostamol uni erkaklar uchun dori vositasi. Oh, mening orzuyim, yo'llagan tozalangan inson orzu baxtisi. Lab qotlab turing. Zero ular bugungacha vatanlarda o'tayotganini his qilib turishsan. Ahli Samarqand, siz tayyormisiz? Eshitilmayapti. And now we will start our. Demak, qadrli boks muxlislari, Samarqand shahridagi Mo'jiza amfiteatrida O'zbek Tigers hamda Kuma Damador jamoalarining to'qnashuvi navbatdagi 4-chi jang. Isroil Madrimov ishtirokida 75 kg vazn toifasida uning raqibi Arlen Lopes bo'ladi. Ringga bokschilar dastavval Arlen Lopes. Para subirse al ring hay que tener corazón. Ya lo demostró Stevenson y también Félix Sabo, el gran campeón. Y ahora los domadores que siguen a la gloria de Cuba. Vamos, ya te lo están demostrando y eso no te quepa duda ninguna. Prende TV, vamos, muchachos, no te macarones. Si están peleando los mejores. ¿Y quiénes son? Si son los domadores. Olimpiada hamda jahon chempioni Arlen Lopes azizlar. Va aynan uning raqibi O'zbekiston chempioni. Yaqinda bo'lib o'tgan Osiyo chempionati g'olibi. O'zbek boksidagi eng kuchli zarba sohiblaridan biri. Qarshi oling. Qizil burchakka taklif etiladi. Isroil Madrimov. Uzbek Tigers. Darmadasa Nishan. Isroil Madrimov albatta raqibi ancha kuchli, uning natijalari yuqori darajada.
Isroil Madrimov esa o'zbek boksida o'ziga xos tarzda shakl chamoyil topib ko'pchilikni olqishiga sazovor bo'lgan bokschilarimizdan biri. Bugun u o'sha World Series of Boxing musobaqalarida Jahon boks seriyasi turnirdagi musobaqalarda o'zining 3-chi jangini o'tkazmoqda. Arlen Lopes esa bugun 20-chi jangida aynan Madrimovga qarshi chiqishga to'g'ri kelyapti. Uning hisobida 15 g'alaba, 4 mag'lubiyat bor va bir jihatni aytib o'tmoqchi edim. Arlen Lopes ikki marotaba o'zbekistonlik bokschilar bilan to'qnash kelgan. 2015-yilda Xurshidbek Normatovga imkoniyatni boy bergan. 2016-yilda Ulug'bek Haqberdiyevni mag'lubiyatga uchratgan. Bugungi raqibi esa Isroil Madrimov, xorazmlik bokschi. Madrimov o'ziga xosligi va original tarzda jang olib borib, judayam kuchli zarbalar bera olishligi ko'pchilik boks mutaxassislarida yuqori baho bilan baholanib kelinmoqda. Raqiblar o'ziga xos tarzda bu jihatga e'tibor qaratishga majbur bo'lyapti. So'nggi Osiyo chempionati chempionligini qo'lga kiritgan va bu chempionlik yo'lida bosib o'tgan, yana qayd etgan natijalari namoyish etgan janglari yana bir marotaba Madrimovni o'z vazn toifasida yetakchi bo'lishga asosiy da'vogar ekanligini ko'rsatib berdi. Hali aytib o'tishni imkoniyati bo'lmaganligi sababli bir jihatga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Oldingi jangda Iqboljon Xoldorov o'zining Butunjahon boks seriyasi janglaridagi birinchi jangini o'tkazgan edi. Afsuski, bu jang, bu debyut muvaffaqiyatli ko'rinish olmadi. Yana birozdan so'ng yana mana shunday debyutantni ko'rish imkoniyatiga egamiz. 91 kg vazn toifasida Sanjar Tursunov o'zining ilk jangini o'tkazadi. Endi qolgan bokschilarimiz albatta Hasanboy o'ziga xos rekord natija bilan mana shu boks seriyasi musobaqalarida oldinda bormoqda. Bugun 13-chi jangini o'tkazdi, 13-chi g'alabasiga qo'lga kiritdi. Xo'p, Murodjon Ahmadaliyev 3-chi jangini o'tkazdi, 3-chi g'alabasini qo'lga kiritdi. Madrimovda 2-ta g'alaba va bugun 3-chi jang. O'ylaymanki, bu jang uning muvaffaqiyati bilan yakuniga yetadi. Bu yerda jarayon shundan iboratki, kubalik bokschi Arlen Lopes biroz o'sha atletizm borasidagi ko'rsatkichi orqali vahimaliroq tuyulayotgandek, lekin Madrimovning zarbalariga bu tana, bu atletizm borasidagi ko'rsatkich bilan u javob qaytara oladimi yoki yo'qmi? Isroilning oldinga tashlanishi va yana ketma-ket to'lnagan zarbalari, birinchi raund tugashiga 30 soniya vaqt qolyapti. To'g'rida o'ng qo'lda berilgan kuchli zarba va pastda uppercut zarbasi. Kubalik bokschi chorasiz qolayotgandek. Jang referisi Shirvankadan Sushanita Sarmadasa bokschilarni oydaga xos tarzda jang olib borishini so'radi. Birinchi raund tugadi. 75 kg vazn toifasi vakillari borgan sari endi og'irlashib boraveradi. Yaxshi bilasiz, yana takror aytib o'taman, Kubada bo'lib o'tadigan janglarda yurtimiz sharafini Jasur Latipov 52 kg vazn toifasida, Eldur Abduraimov 60, Shahram G'iyozov 69, Bektemir Meliqo'ziyev 81, Bahodir Jalolov 91. Va yana 91 kg'lik zaxirada Mirzabek Hasanov va mutaxassislar hozir jangdan oldin ular bilan gaplashganimda Farod Qurbonov aytdiki, vaziyatga qaraladi, yoki Bahodir yoki Mirzabek o'sha mutlaq vazn toifasida, eng og'ir vazn toifasida ringga chiqadi degan fikrni aytib o'tgan. Beshala bokschimiz ham so'nggi Osiyo chempionatining chempionlari hisoblanishadi. Bilmadim endi kubaliklardan qaysilari ushbu bokschilarimizga raqib bo'ladi. Albatta buni payt kelganda, o'sha paytda aytib o'tganimdek, Sport telekanali orqali to'g'ridan-to'g'ri namoyish etiladigan
reportaj orqali bilib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Madrimovning zarbalari muxlislar tomonidan nechog'lik e'tiborga olinayotganligini o'zingiz ham eshitib turibsiz va yana bir hujum. Qanaqa qismiga yo'naltirilgan zarba, bu taqiqlangan zarba hisoblanadi, ya'ni orqa qananing orqa qismiga berilgan zarba. Madrimov butun jarayonni nazoratini o'z qo'liga olib bo'lgan ishonch bilan qarayapti. Jeb zarbalarni o'tkazdi, lekin bu u uchun ahamiyatsizdir. Lekin baribir e'tibor qaratish kerak bo'lgan jarayon. Qanaqa berilgan zarba bu. Lopes tomonidan ijro etilgan edi, lekin bu zarbaga javoban Royal o'zining aniq zarbasi bilan, boshga yo'naltirilgan zarbasi bilan javob qaytarishga urindi va hozir Aperkot nega endi raqib muvozanati buzilishi mumkin edi-ku. To'lqin Qilichning o'zi ham e'tiroz bildirmoqda. Pastdan berilgan juda ham kuchli Aperkot zarbasini o'tkazib yubordi kubalik bokschi. Oxir oqibat Isroil uni o'zi bo'ynidan siqqan holda muvozanatda turishligiga yordam berib yubordi. Shastvan hozir yana ko'rdan berilgan yana bir zarbasi, jeb va pastdan yo'q, ulgurmadi. Lopes to'laligicha hozir klinchda turibdi. Shrilankalik hakam, referi e'tibor qaratish kerak. Kubalik bokschiga diqqat bilan qaradi. Men uni kuzatdim, u esa Lopesni kuzatdi. Lopesning holati balkim unchalik yaxshi emasdir. Isroil bugungi janglar seriyasida birinchi nokautni taqdim etib bersa, samarqandlik muxlislar juda ham xursand bo'lishligi tabiiy. Bu jarayonni kim ham xohlamaydi deysiz, lekin vaziyat ungacha boradimi yoki yo'qmi buni aytish qiyin. Kubalik bokschining atletizm borasidagi ko'rsatkichiga alohida to'xtalib o'tgan edim. Darhaqiqat yaxshi tayyorgarlik ko'ra olgan. Umumiy hisob 2-1 va bu holatni yana ijobiylashtirish uchun Isroilda hozircha to'liq ustunlik mavjud. Bu jarayondan albatta u foydalana olishligi kerak. Bashar. Qarang, Kubalik bokschi yo'l bermadi va o'zining aniq kuchli zarbasi bilan muxlislarni yana bir marotaba o'z o'rinlaridan turishiga sabab bo'lmoqda. Raul Yakuniga rahmat. Yaqqol ustunlik aniq ko'zga tashlanyapti. Lopes Arlayan. Sobrini. Faqat uchinchi jarayonda palapor tushib ketma. Hamma yo'q chusi kontrol qil. Qara, bilishni bo'yga kelganda prashaga o'tsang, bo'lib plot nomlayapsan. Prashaga o'tsiz, jarjar yaralib shaga tushsan. Hamma yo'q kontrol qil. Buni tayyorlashga berma. Oh, Madrimovning zarbalari. Xo'p. Ro'za Oxunov bosimni kuchaytirish, unga hujumga o'tishga imkoniyat bermasligi. Qilichda esa chap qo'l zarbasini ko'proq ishlatishligi ko'rsatma sifatida berilyapti. Round 3, 3-chi raund. Navbatdagi jarayon Lopesda ko'proq o'sha himoyalanishning eng so'nggi chorasi klinchda qolishlikni ma'qul ko'rmoqda. O'ta passiv harakat. Qarang, hozir hujumga o'tishni xohlayapti, lekin qanday qilib? Zarba yo'llab ko'rdi, o'ng qo'lda to'g'ri yo'naltirilgan zarba himoyaga tegib qaytayapti. Isroildan esa biroz cho'chib turibdi. O'zining o'sha chalg'ituvchi zarbalarni ishga solishga ham majbur va Isroil hujumga o'tish pallasiga yetib kelganda klinchga kiryapti. Isroil esa biroz kutyapti. Eng qulay vaziyatni kutyapti. Jeb. Ana bunday mayda-chuyda aniq zarbalarga ham e'tibor qaratish kerak va hozir Isroil!
tomonidan berilgan zarba. Isroil Madrimovning o'ziga xos jihatlari o'sha ikkala qo'lda ham qariyb bir xil zarba yo'llay olishligi. Raqibga aynan mana shu jihat orqali o'ta jiddiy holatni taqdim etishga muvaffaq bo'lmoqda va noqulayliklar sabab va hozir sakragan holda yon tomondan bergan zarbasi. Lopes ko'p zarba o'tkazib yubordi va bu bilan ko'p harakat qilishga ham to'g'ri kelmoqda. Uchinchi raundda mana shu so'nggi daqiqaga kelib toliqqanligi yaqqol ko'zga tashlana boshladi. Kubaliklar klinchda tura olishni qoyil qila olishadi. Buni juda ko'p namoyish etish berishgan va bu ularning ustunligi deb aytgan ham bo'lardim. Hozir chap qo'lda boshlangan kombinatsiya va hozir hujumni yana davom ettirish mumkin. Uchinchi urinish. Yana hujum. To'g'ridan yo'naltirilgan va hozir qarang. Bosib o'tkaza boshladi. So'nggi 10 soniya. Lopes ham biroz tezlashgandek bo'ldi. Yaxshi. Juda yaxshi jab va aynan mana shu zarba orqali raundga yakun yasalmoqda. Qo'lda to'g'ridan bergan kuchli zarbasi raqibga nechog'lik ta'sir qilganligini bemalol tasavvur qila olishingiz mumkin. Round 4, 4th round. O'tgan 3 raund to'liq ustunlik va 4-chi raund. Isroil Madrimov Arlen Lopes. Hozir Isroil yana bir kombinatsiyani ijrosini muvaffaqiyatli yakunlashga erisha oldi. Aniq berilgan zarba raqibni chekinishiga sabab bo'lyapti. Jab almashinuv. Yaxshi. Yon tomondan yana jab. Madrimovning qo'lqopida biroz muammo bor. Yaxshi, mana shunday. Tana qismiga hujum va oqibatda o'ng qo'lda, chap qo'lda yana aniq zarba va yana bir aniq zarba. Kubalik bokschi ulgurmay qolayotganligiga hayron qolish mumkin. Uppercut zarbasi. Ayasi joyini o'zgartirish kerak. Menimcha shartga hojat yo'q bu jarayon uchun. Oh, hozir Madrimov ham uppercut o'tkazib yuboryapti. Klinchda faolroq bo'lish kerak yoki ehtiyotkor bo'lish kerak. Ular har qanday butun jahon boks seriyasi chempionlari hisoblanishadi. Chorak finalning dastlabki to'qnashuvi. Dastlabki 5 vazndagi janglar, qolgan 5 vazn esa Kubada bo'lib o'tadigan janglarda g'olibni aniqlaydi. 5 chempionimiz ana shu janglarda ishtirok uchun
Kuba tarafga yo'l oladi. Madrim qo'lqobida yana muammo. Arlen Lopesning zarbalariga e'tibor qaratayapman. Ibora juda kuchli emas. Aksincha Madridning har bir zarbasi tahdidli, xavfli va o'ta kuchli. Nihoyat hozir Lopesdan bor kuchini ishga solgan holda o'ng qo'lda pastdan yo'naltirilgan qora qismga yo'naltirilgan zarba bilan esda qoldi. So'nggi 10 soniya klinchda Lopes chiqishni agan bo'lsa-da Madrinov va so'nggi soniyalar zarbalar almashuvi bilan yakuniga yetdi. Bitta hakam Lopes tarafida bo'lgan. Madrevni qo'lqobini mukammal tarzda tartibga keltirishni talab qildi. Shrilankalik hakam Darmadasa Nishan Mitra. Beshinchi hal qiluvchi raund albatta o'ziga xos tarzda o'tishi aniq. Madrimov nima qilishlikni juda yaxshi biladi va ana shu jarayonni boshlanganligini ko'rishingiz mumkin. Soyning ketma-ket yo'llangan zarbasi bu yerda juda ham o'ta yaqin masofadan amalga oshirilgan zarbalar albatta unchalik kuchli bo'lmaydi, lekin mana bu zarbalar esa endi bular esda qolarli zarbalar. Yaxshi, hozir qana qismiga berilgan zarba orqali raqibni himoyasini pastga tushirishga muvaffaq bo'ldi. Yana bir kuchli zarba, Madrid boshiga ehtiyot bo'lish kerak, bosh bilan to'qnashib ketishdan. Juda yaxshi. Doim ham klinchni albatta taqdim etgan holda biroz nafas olishga haqqi bor. Yaxshi, hozir tanaffusga zarba va muvozanatni yo'qotganday bo'lmadimi ekan kubalik bokschi. Sababi ham hozir Isroil tezlashishi kerak. O'zi himoyaga o'tdi, yaqin masofada apertkor zarbasi va men e'tibor qilyapman, referi to'laligicha e'tiborni kubalik bokschiga qaratishdi. Bu birinchi marotaba emas. Golin hujumi to'g'ridan berilgan jab aniq. Arlen Lopes yana klinchda. Muxlislar esa Isroilni qo'llab-quvvatlayotganligini eshityapsiz. Ikkalasi ham juda ham ko'p harakat qildi, juda ham ko'p kuch sarfladi. Soniyalar, so'nggi soniyalar, yarim daqiqadan biroz ko'proq vaqt va Isroil harakat qilib qolish kerak. Yaxshi. Bu aksariyat holatlarda o'zbekistonlik bokschining muvaffaqiyat qozonayotganligini ko'ryapmiz. Va bu esa Isroilning
bugungi jangdagi yaqqol ustunligining asosiy isboti bo'lib qolishi turgan gap. Yana yaxshi so'nggi 10 soniya. Xo'sh, Ismoildan super zarba ko'ramizmi? Biroq shart emas shekilli. O'ziga ishondi, bildi va yana mana shu tariqa yakuniga yetkazib qo'yishni maqsadga muvofiq deb topdi. Ladies and gentlemen, attention please. Judges' scores for this bowl. Judge 1, 50-45. Judge 2, 49-46. And judge 3, 50-45. The winner by unanimous decision, red corner, Israel. Uchinchi g'alaba o'z faoliyatida Butunjahon boks seriyasidagi janglarini eslatib o'tayapman. Umumiy hisob esa yana vakillarimiz foydasida 3-1 hisobi. Va hozir ringga yana bir debyutant bokschimiz taklif etiladi. Osiyo chempionati bahslarida faqatgina jahon chempionatining yo'llanmasini qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgan Sanjar Tursunov ishtirokidagi jang. Uning raqibi anchagina tajribali Kuba Damadoris jamoasi tarkibida 22-nchi jangini o'tkazayotgan bokschi Erzilande Savon bo'ladi. Aytadi uni toliqqan charchagan deb. Samarqand sizga bokschilarimizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun tashakkur izhor etamiz. Va aynan mana shunday ruhiyatda davom etamiz. Siz navbatdagi jangga tayyormisiz? Eshitamiz, yaxshilab. Va bokschilarni ringga chorlashdan avval azizlar bir narsani eslatib o'tmoqchi edim. Bugungi oqshomning so'nggi jangidan so'nggi taklif g'alabaning spichkalarini o'chirib qo'yish vakili qo'lga kiritadi deb zero ishonamiz. Sanjar Tursunov Osiyo chempionati bahslarida ancha kuchli va olimpiada o'yinlarining kumush medali sohibi bo'lgan qozog'istonlik bokschiga qarshi to'g'ri kelib qolganligi bois ham o'sha jahon Osiyo chempionatida sovrindorlar qatorida bo'lishlik unga nasib qilmadi. 91 kg vazn toifasida esingizda bo'lsa chorak final bahslaridayoq o'sha Vasiliy Levitga qarshi jangi bilan ko'pchilikni diqqat e'tiborini o'ziga qaratgan edi. Levit ancha tajribali bokschi, lekin o'sha jangda bilmadim nima sababdan uning qo'li baland ko'tarilgan, uni tushunish biroz qiyinroq, balkim
mana shunday vaziyatlarda qo'lga kiritilgan oldingi natijalar ham muhim ahamiyat kasb etishligi balkim bor holatdir. Qozog'istonlik bokschi 2016 yili Rio de Janeiroda bo'lib o'tkazilgan Olimpiada o'yinlarida kumush medalni qo'lga kiritgan edi. Ammo shaxsan menda Sanjarni o'sha bokschi bilan bo'lgan jangida Sanjarni ijobiy natijasi, ya'ni yaxshi bokschi ekanligiga amin bo'lgan edim. Ammo uning bu safargi raqibi ham juda 26 yoshli bokschi, bo'yining balandligi 1 metr 92 santimetrni tashkil etadi. Bu yil 3 jangda ishtirok etgan va 2 marta g'alaba qozonib, 1 marta mag'lubiyatga uchragan. Demak, mag'lubiyat bor bu bokschida ham. Welcome to the red corner. Ammo qizig'i shundaki, Butunjahon boks seriyasi turkumidagi 5 raundlik janglarda ishtirokchilar orasida eng ko'p jang o'tkazgan bokschilardan biri hisoblanadi. Yana ta'kidlab aytib o'taman, Sanjar Tursunov uchun bu debyut jangi VSB startma holatda oladigan bo'lsak, ana shu janglarda, yarim professional janglarda uning birinchi ishtirokiga hozir birgalikda guvoh bo'lamiz. Rashga nisbatan. Okay. Good luck, Cheki. Pastroq, lekin u yaqin masofada ancha aniq ishtirok eta olishligini yaxshi bilamiz va unga omad tilaymiz. Ereslandi Savon. Jang referisi turkiyalik Sinar Yashar. Round 1, birinchi round. Taniq zarbaga bitta o'ta kuchli chap qo'lda ijro etilgan zarba bilan javob qaytaryapti. Kubalik bokschi tajribasidan kelib chiqib, ancha ayyorlik bilan harakat qilish ehtimoli juda ham yuqori. Sanjarni oldinga tashlanishdan u foydalanishga umid qilishi aniq. Lekin Sanjar uchun bu janglar ham kerak. Oldinda jahon chempionati va o'ziga xos maktab vazifasini o'taydi. Bundan foydalanib qolish kerak. Foydalanganda ham g'alaba bilan foydalansa maqsadga muvofiq ish bo'lar edi. Zarbalarga e'tibor qaratmaslik ham yaxshi oqibatga olib kelmaydi. Lekin o'zining uslubidan, o'zining asosiy zarbasidan voz kechishlik ham yaxshi ish emas. Sababli e'tibor balkim sababli ham sus bo'layotgandir. Uzun qo'llar
bo'yining uzunligi hozir kubalik bokschiga ancha yordam bermoqda. Savonlarning yana biri Felix Savonni esingizda bo'lsa kerak. Uni ham o'zbekistonlik bokschi Ruslan Chagayev mag'lubiyatga uchratishni dilay olganligini eslaymiz va navbatdagi Savon esa Ereselandi Savon. 91 kilogram gacha bo'lgan vazn toifasi. Ya bunday mayda chuyda zarbalarga ham e'tibor qaratish kerak. Sanjar jeb ko'p o'tib ketyapti. Bu esa ochko taqdim etadigan zarba. Kubalik bokschi kutilganidek jarayonni nazoratini ancha yaxshi ijro etib bermoqda. Sanjarda esa birgina vaziyat o'sha faqat oldinga tashlanish orqali nimagadir erisha olishlik. Birinchi raund kubalik Ereselandi Savon foydasiga. Murabbiylarimiz raund 2 burchakdagi maslahatlarini, ko'rsatmalarini eshitdingiz. Darhaqiqat Javda Gabareti o'ta muhim ahamiyat kasb etyapti. Yaxshi, hozir Sanjarda. Ana endi o'sha oddiy zarbalarga ham e'tibor qaratib, zarbaga chap berishni boshladi. Vaqtni tuta olishlik mana shunday zarbalar orqali bu albatta o'z natijasini beradigan jarayon va hozir klinchdan chiqayotgan holatdagi zarba ham. Ikkinchi raundda Sanjar tezlashdi va aniqlik borasidagi ko'rsatkichi ham ancha yaxshi. Faqat mana shu tempni saqlab qola olarmikan? Darhaqiqat hali murabbiylarimiz aytib o'tganidek, uning hech narsasi yo'q degandek kubalik bokschini bu vaziyat biroz parokanda holatga tushirib qo'yar. Sanjarni oldinga tashlanishini kutyapti, ulgurdi. Oldinga kelish kerak, tashlanib boshqa variant yo'q. Yon tomondan beriladigan zarba edi bu. Qo'lga tegib, himoyaga tegib qaytayapti. Yaxshi qochib qoldi. Hozir pastga yo'naltirilgancha xavfli zarbaga duch kelishi mumkin edi Sanjar. Og'ir vaznli bokschilarga xos bo'lgan tep jarayon va yana bir marotaba Sanjarning chap qo'ldagi aniq zarbasi. Dar haqiqat kubalik bokschi faqatgina chalg'ituvchi va himoyadagi holatlarnigina taqdim eta boshladi. Sanjarda ham hujum kam. Bu kamlik qiladi. Vaziyatni to'laligicha tenglashtirish uchun yana o'sha kutilmagan zarbalar o'tib ketmoqda. Yaxshi, bu safar sizga chap bera oldi, ikkinchisiga esa qo'l himoyasi bilan javob qaytardi. Savonning zarbalari u darajada kuchli emas. Uning o'zi hozir boshida aniq zarba o'tkazib yubordi. Sanjarda yaxshi imkoniyat va belgilangan tartibda harakat qilish kerak, ammo so'nggi ikkita aniq zarbaga duch kelmoqda. Yeah.
So'nggi soniyalar. Savon biroz tezlashdi. Har qalay birinchi raundga nisbatan ancha hayajonni bosishga va ijobiy holatni o'z tomoniga og'dirishga ancha jiddiy harakat qila oldi Sanjar. Hozir natija qanday bo'lganligini ko'ramiz. Buramda Jilluk tekstadik urding chiqdi yana dalida. Yana chiqdi. Bo'ldi shu bilan rasmiy. Olgan ochkoni ketkizyapsan. Oldim qo'lda o'tkizdirib. Mana toppa to'g'ri aytayapti. To'lqin qilichib. Shu mayda chuyda deb aytayotgan zarbalarim o'sha chalg'ituvchi zarbalar aniq bo'layapti Sanjarga. Bu esa kubalik bokschi hisobiga yoziladigan ochkolar. Demak, nahotki bo'ldi, yetadi menimcha. Endi qolgan 3 ta raundni nima qilib bo'lsa ham yutib olish kerak. Yutganda ham xuddi mana shunday ko'rsatkich bilan. 9-10 ham emas, 8-10 bu safar. Kerak. Sanjar ta'qib eta boshladi to'laligicha. Lekin shunga ma'lum ravishda o'sha dinamik jarayonni ham bir xilligini ta'minlash kerak. Albatta qiyin jarayon, lekin boshqa iloji yo'q. Vaqt esa o'tib boryapti. Biroz bo'lsa-da Sanjarni ruhlantirishga harakat qilib ko'rishdi. Bir daqiqa. Xo'p, hech bo'lmasa mana shu qolgan bir daqiqani. Savon ancha toliqdi. Uni sezish qiyin emas, lekin undagi o'sha jarayon, ya'ni o'sha zarbalar hali ham bor. Oh, mana bu zarba esa uni hozir yana bittasini qabul qiladigan bo'lsa qanday holatga tushirar ekan. Uzoq kutilgan zarba bo'ldi bu. Lekin bitta. Qo'ldan berilgan zarba, ammo ungacha yana bitta. Man kerak emas bo'lgan holatdagi zarbani o'tkazib yuboryapti. Bu yoqda esa 1 sekunddan tari murabbiylari gavda harakati bilan o'sha qaydani olib qochishni so'ramoqda. Yaxshi harakat qildi. So'nggi soniyalar. Ancha qiziq raund bo'ldi oldingisiga nisbatan, balkim qandaydir o'zgarishni amalga oshirgandir u ham. Seconds out.
4, 4th round. O'sha zarbalar yana o'sha Savon tomonidan unchalik kuchli bo'lmagan, lekin aniq bo'lgan zarbalar o'tib ketmoqda. Shunda masofani ham nazarda tutish kerak. Albatta. Albatta. Savonning ustunligi aynan uning bo'yida va qo'llarining uzunligida. Sandariyani oldinga tashlandi. Hozir agar chap qo'lda qarama-qarshi yo'naltirilgan zarba aniq bo'lganda edi, bu juda ham murakkab zarba hisoblangan bo'lar edi Savon uchun. Bir qarashda hozir Savonni qandaydir zarba evasiga qulatish mumkindek tuyulayotgandir, lekin qanday qilib u jon saqlayotganligini aytish qiyin. Sanjarda balkim o'sha namoyon bo'layotgan zarbalar juda ham kuchli, tushunish qiyin bo'lgan holat, lekin harakat yo'q emas. Mana endi hozir kubalik bokschining kutilmaganda hujumga o'tishi ehtiyot bo'lish kerak. Hech bo'lmasa aylanib qochish kerak. Sanjarda hozir qiyin holat. Qochish kerak, klinchga kirish kerak hech bo'lmasa. Sanjarni hozir to'laligicha ta'qib qildi. Balki meni gaplarim unga ta'sir qilib ketgandir. Kubalik bokschiga bilmadim bunday portlash qayerdan paydo bo'ldi unda. Darhaqiqat unchalik kuchni o'zida saqlab qolgandir. Balkim bu uning foydasiga bo'lishligi ehtimolidan ko'ra, agar Sanjar foydalanadigan bo'lsa uning zarariga ishlab qolish ehtimoli ham bo'lar edi. Endi 4-chi raund, agar 5-chi raunddagi jarayon ham mana shunday ko'rinish oladigan bo'lsa, kimdir nokdaun yoki nokautga uchrash ehtimoli bor. Sanjar uchun kutilmagan hujum bo'ldi bu. Hali aytib o'tgan edim, bu seriyadagi boks janglarida Erislandi Savon ancha tajribalilardan biri hisoblanadi. To'rtinchi raund yakuniga yetdi. Ahora sí, ahorita se entiende. Ahora sí, tiene esto. Trata de. ¿Cuándo está en la esquina rosa? ¿Cómo te dices? ¿Lo que tú no? ¿Cómo? ¿Anja? ¿Por favor, Spaco, tú vas a tener que proyectar. ¿Sí? Dar que ya me va a tocar chocolate. Natijalar mana shunday. Ammo butun raund vaziyatni yaxshilash uchun 5-chi raund. 5-chi raund Sanjarga omad tilagan holda undan juda ham kuchli zarbani qolamiz. Lekin raqib o'ta murakkab, o'ta tajribali, o'ta jiddiy bokschilardan biri. Bo'y ham anchagina noqulay, 1 m 92 cm. Sanjar unga otilib kirish kerak. Yana zarba o'tkazib yuboryapti, yana zarbalarni o'tkazib yuboryapti. Gavda harakatini amalga oshirish kerak, qimirlash kerak, hech bo'lmasa pozitsiyani o'zgartirgan holda raqibga imkoniyat bermaslik kerak.
Kubalik bokschi nima demoqchi bu bilan? Nima demoqchi? Yon tomondan hujumga o'tishni maslahat berishyapti. Raqibni aylanib o'tishga bo'lgan urinish, dastlabki yaqinlashuv ko'ngildagidek yakunlanmadi, ikkinchisi ham natija bermadi, afsuski. So'nggi raundning bugungi boks oqshomining oxirgi daqiqasi. Oh, kubalik bokschi kulayapti. Tabassum qilyapti. Bu zarba tegmagan, o'tmagan bo'lsa nega klinchdan chiqmayapti? Yana hozir vaziyatda tutishga muvaffaq bo'ldi Sanjar. Ana endi bahona mi aniqlikmi? Beldan past qismga zarba yo'llash mumkin emas. O'ta noqulay raqib. So'nggi 10 soniya. Mana shu tariqa qadrli boks muxlislari, Butunjahon boks seriyasi turkumidagi janglarning chorak final dastlabki vazinlardagi dastlabki 5 ta vazndagi birinchi to'qnashuv yakuniga yetyapti. Hozir so'nggi vazn toifasidagi 91 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasidagi jang g'olibi e'lon qilinadi. Umuman olganda Samarqandda tashkil etilganligi bu tahsinga loyiq. O'zbekiston boks federatsiyasi, Samarqand viloyat boks federatsiyasi hamkorlikda amalga oshirgan bu ish samarqandlik boks muxlislarini ancha xursand qilganligiga shak shubha yo'q. Albatta bizga ham mana shu translyatsiyani yordam berishga demak eshitamiz. 45-50 and the winner won. Unanimous decision. Look on it. Mana shunday hisob 3-2 qaysidir ma'noda kutilgan natija. Demak, bugungi janglarda 3 g'alaba biz tomonda, 2 mag'lubiyat ham bizning hisobimizga yoziladigan bo'ldi. 3-2. 19-may kuni Kubada bo'lib o'tadigan janglarda yana 5 vazn toifasida bokschilarimiz ringga chiqishadi. Va yuqoridagi fikr Samarqandda tashkil etilganligi bu Toshkentda o'sha bo'lib o'tgan Osiyo chempionatining yuqori nufuzga ega bo'lganligi bugun viloyatlarimizda ham janglarni mana shunday yirik musobaqalarni tashkil eta olishligimizni yana bir marotaba isbotlab bermoqda. Samarqand viloyati boks federatsiyasi prezidenti o'sha Bahodir Hasanovning bu boradagi tashabbusi va ilk ishi menimcha qolgan viloyatlarda ham davom ettiriladi. Bunga shubha yo'q. Kuba tamaddor jamoalari.
Demak, bugun oqshomga ajratilgan vaqt va janglar ham yakuniga yetib bormoqda. Vakillarimizga javob, ya'ni qolgan vazn toifalarida bo'lib o'tadigan janglarda omad tilaymiz. Safarlari bexatar bo'lib g'alaba bilan qaytishligiga ishonamiz. Qadrli boks muxlislari, bizga ajratilgan vaqt ham yakuniga yetib bo'ldi. Hozir rejissor Jo'la Bo'latov, rejissor Jamoliddin Ziyorov, sharhlovchi Eldor Mustafayev va Sport telekanalining katta ijodiy guruhi sizning xizmatingizda bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.